Assalomu alaykum azizlar, aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari ayni paytda, azizlar, kaminaning streamlari ham Facebook'da, ham Instagram'da. Bugun suhbatdoshimiz bilan juda ham qiziq suhbat kechadiga umiddamiz. Axir u do'ppimiz va piyolamizda, azizlar. 55 ta mamlakatda tanishishga ulgurdi. Yanada aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, do'ppi va piyolamiz bilan 55 ta mamlakatda suratga tushib, juda ham ko'p vatandoshlarimizga tanilgan do'ppimiz Davron Aliyev. Assalom alaykum. Alijon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Davron. Assalomu alaykum. Charchimasin. Qarang, hayot ishlari qiziqdi. Shu bizning mottomiz bor. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Deymiz kaminaning streamlari, lekin bugungi real uchrashuv manzilimiz siz bilan bu Istanbul shahri. Demak, siz ham jahon gashtasiz. Kamina ham yurt kezishni yaxshi ko'radi. Shuning uchun yaratgan bizda mana shu go'zal bir shaharda uchrashdik. Bilasizmi, Istanbulning azonlari juda ham go'zal. Istanbulda taraladigan azonlar boshqacha. Nimagaki, har demak, o'sha 5 vaqt namoz oldidan hamma masjidlarda bir varaka namoz ekan. Siz ham bunga guvoh bo'lyapsiz? Men bo'lyapsiz. Albatta, bu bir haftadan beri shu yerdaman. 5 vaqt namoz. Ammo umuman azon aytilishi bo'yicha arab mamlakatlarida ko'p bo'lganman. Har xil Marokkoda, masalan, Dubayda yashayman o'zim. Eng chiroyli eshitgan azonlarimdan bittasi albatta Istanbul shahrida bo'ldi. Ularda shu azonida qanaqadir dard bilan chiqadi. Mening fikrimcha. Istanbul, aynan Istanbulga kelishim sababi ham shu. Sevimli shahrimiz, men va rafiqam uchun bir aziz joy. Juda katta tarixga ega markaz, har xil sulolalar tomonidan boshqarilgan joy. Dunyo bo'yicha ham shu 55 ta mamlakatda bo'lgan bo'lsam, O'zbekistondan keyingi yaxshi ko'rgan joylarim shu Istanbul, Turkiya, Yangi Zelandiya desam bo'ladi. Bu haqda yana juda ko'p to'xtalamiz. Azizlar, yana bir marta eslatib o'taman, bugungi suhbatdoshimiz Davron Alijonov. Davron Alijonov Yaponiyada tahsil olgan, Latviyada tahsil olgan va ayni paytda Dubayda istiqomat qiladi. Muhimi bu emas, muhimi u doim o'zbekligidan g'ururlanadi. Qayerda bo'lsa-da o'zbekman deydi, qayerda bo'lsa-da, demak, vatanini xorijliklarga ko'proq tanitishga harakat qiladi. Bu haqda yana batafsil to'xtalamiz. Azizlar, bizning mana orqa fonimizda, yonimizda desak ham to'g'ri bo'ladi, bu Kiz Kulesi, Qiz Qal'asi deydi, qisqalasi. Bu Istanbuldagi juda ham mashhur obidalardan biri sanaladi. Qiz Qal'asi haqida siz nimalar bilasiz, Davron? Qiz Qal'asi haqida biladiganlarim shu Usmoniylar davridan beri juda ham bir mashhur nuqtalardan hisoblanadi Istanbulda. Juda ham turistlarga boy markaz. Atrofida doimo shu choy. Bilasiz, turk millati choyga juda ham o'pkasidan ketgan, choyxo'r desak bo'ladi. Aynan o'zim choyga yashirganim uchun Qiz Qal'asi ham bir men uchun nuqta hisoblanadi. Buni choy, Istanbul shamoli, insonlari, atmosfera bir boshqacha markaz men uchun. Aynan tarixiy nuqta bo'lganligi uchun kuchlarimiz ham bor. Sizni olqishlamoqda ular fikrlaringizni deb o'ylaymiz. Demak, Davron, har doim menimcha safarga chiqishdan oldin mana shu boshingizdagi do'ppi sizga hamroh. Odamlar piyola qani deyishi mumkin hozir. Piyola ham doimiy hamroh. Masalan, azizlar, mana o'sha tizelchi yigit biz bilan bugun. Ikkinchi piyola hisoblanadi. Birinchisi singan. Birinchisi singan 27. Bu baxtsiz voqea qayerda sodir bo'ldi? Bu baxtsiz voqea Janubiy Afrikada sodir bo'lgan. Janubiy Afrika Respublikasiga borgansiz. Yohannesburgda. Yohannesburgda bo'lgan. Aynan meni xatoim bilan bo'lmagan bu narsa. Bilasiz, bagaj bilan ishlaydiganlar ozgina qo'polroq ish qilganlik hisobiga shu piyolam naqa bo'lgan. Lekin bu ham yaqinda 27-tacha mamlakatda bo'ldi. 27-ta mamlakat ushbu piyola ko'rsating, bu ham tarixiy piyola azizlar. Oldingisi-chi singan piyola? Oldingisi ham shunaqa hisobda. Shunaqa.
Hozir endi anaqasiga yetib keldim. Reyting masalasi. Sir bo'lmasa bu piyolani qayerdan xarid qilgansiz? Bu piyola Andijonlik piyola. Andijonning xolis bozori bor. Xolis bozorida bir opadan olganmiz. Opa bilan suhbat davomida shu nima qilasiz piyolalar? Unda men o'qishga, ya'ni ish masalasi bo'yicha o'zim uchun uyda choy ichish uchun olganman. Shu chet elga olib ketishim kerak deb olganmiz. Shunda opa meni ham farzandlarim uchun bir yaxshi sizlarga bo'lsin deb duo qilib boshqa narsa qilib jo'natgan edim. Shundan keyin boshlangan uni sayohatlari Andijonning xolis bozoridan dunyoning markazlari, dunyo shaharlariga sayohat qilib yurdim. Shams Yunus yozmoqda, sizni piyolangiz chalakam bo'la olmadimiz degan fikr bildirdi menimcha. Yo, inson qadri eng muhim narsa menimcha. Safar qilish istagi bo'lsa, inson meni fikrimcha umuman nima qilishdan qat'iy nazar hayotda xohish va shunga qiziqish bo'lsa, inson bunga qanaqa yo'l bo'lishidan qat'iy nazar harakat qilib topadi bu narsani, amalga oshiradi. Bizda islom dinida shunaqa narsa bor, niyat. Hozirgida zamon ana psixologlarini aytishi bo'yicha bu narsa hali intention deb aytishadi. Endi bu 700 yil oldin mana bizda niyat deb keladi. Shu niyati bilan harakatini birlashtirgan holatida qilsa, albatta bu safar qilish, dunyo ko'rish unaqa qiyin masala emas. Uni uchun xohish bo'lish kerak, yaxshi niyat bo'lish kerak. Bu g'oya qanday tug'ildi sizda? Mana shu piyola va doppa g'oyasi va uni hamma suratlarda ko'rsatish g'oyasi qanday tug'ildi, Davron? G'oya o'zi aslida shu dunyo kechishi. Mister Piyolaga salomlar Nyu-Yorkdan demoqda Fayoz Asrorov. Salomat bo'lasan, assalomu alaykum. Dubbizdan go'zal demoqda Black Instagramda. Rahmat. Shu joyga bir kun boraman deb yana qiz asl nazarda chiqdi hayot. Sizga salom yo'llamoqda Shirinam. Sizungacha o'ylab turing g'oyangiz haqida gapirishni. Shu akaga havasim keladi demoqda Najmiddin. Qarang. Salomat bo'lsin. Birovga havas keltiradigan darajada yashash qanaqa o'zi go'zal aslida. Siz go'zallikni nimalarda ko'rasiz? Hozir mendan so'rasangiz, ayni paytda go'zallik nima desangiz, mana shu esayotgan yengil shabboda, demak, bo'g'ozdagi go'zallik, mana qarang, quyosh va uning nurlarining aksi, bu haqiqiy tom ma'nodagi go'zallik nazar nazarda. Endi men uchun asl go'zallik bu ibodat, Allohga ibodat bu go'zallik, menimcha. Keyin ruhan xotirjamlik. Mana hozir aytganingizdek, bu yerlar juda ham chiroyli joylar. Judayam bir ko'rkam joylar bo'lishi mumkin, shaboda tom ma'noda. Lekin siz ruhan xotirjam bo'lmasangiz, bular hammasiz uchun baribir 100%ini bera olmaydi. To'ppa to'g'ri, lekin xotirjam bo'lgan insonlargina bunday go'zallikni ko'radi. Ko'radi. Nima deysiz? To'g'ri, fikringizga qo'shilaman. Aynan biz o'tirgan restoranda ham alohida masjid tashkil etilgan. Bu meni juda xursand qildi, chunki boya biz piyoda kelayotganimizda azon yangradi. Qayerga deysan-u, masalan, to'g'ri masjid topish muammo emas. Istanbulda, lekin ularni orasi ham u qadar yaqin emas, lekin eng yana qalbga xush yoqadigan holat bu har joyda masjid topish mumkin. Mo'jaz, mo'jaz masjidlar. Shuning uchun Allohga hamdlar aytamiz. Tizilchi bo'lakov demoqda Shirinam. Sizga Instagram orqali mashhur piyola deb yozdi Najmiddin. Sizga salom yo'llashmoqda tinmasdan salomlar, salomlar, merhaba demoqda Shir. Nechta tilni bilasiz? Nechta so'zni bilasiz turk tilidan? Turk tilida ko'p so'z bilaman. Turk tilida tushunishim menimcha deyarli tushunaman hammasini. Gaplashish ozgina muammolar bo'lishi mumkin, lekin biz qardosh millatlarmiz. Hozir ham mana prezidenti bizning mamlakatimizda safarda. Prezidentimiz shunaqa gap aytdi, ular uchun ota vatan bu O'zbekiston. Shuning uchun biz tilimiz, dilimiz bir-biriga yaqin. U tushunishda muammo bo'lmaydi. Turk tilida biror narsa deng followerlarga. Albatta endi tilak bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ne diyorum ki, ya'ni. Bilganingizcha. Ikkovimiz tilak bildirsangiz ham bo'ladi. Nima desam ekan? Turk tilida tilak. Mayli o'zbek tilida tilak. O'zbek tilida shu oilaviy tinchlik, salomatlik, bu ruhan xotirjamlik sizga aytdim hozir. Men uchun inson insonga tilashi mumkin bo'lgan hamma yaxshi tilaklar bular. Qo'shimcha sifatida masalan o'zim uchun qanaqa yaxshi tilagim bo'lsa, bari meni ko'rib turgan insonlar uchun, vatandoshlarim uchun shuni tilab qolaman, chunki inson hech qachon o'ziga yomon narsa tilamaydi, agar u ruhan
ma'navan boy inson bo'lsa, o'zi hech qachon yomon narsa tilamas kerak. Men o'zimga yaxshi narsalarni tilayman, shularni hammasini sizlarga ham tilab qolaman. Juda ham yaxshi, bu bag'ri kengligingizdan, bag'ri kengligingizdan dalolat beryapti. Har doim mana shunday yuring. Davron aka, jasorat ishlaringizga, ijodlaringizga omad, zo'r gap yo'q, piyolangiz zo'r. Gap yo'q, Allohim o'z panohida asrasin deb o'qdim Murodbek Madaliyev. Demak, Instagramga ko'z yugurtiramiz. Mening bolajonim ham shunday yigit bo'lsa ilohim demoqda, mo'tabar. Alloh nasib qilsin. Tilayman. Filozofiyadan Ulug'bek sizga salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum. Yaponiyada 1 yil o'qib Latviyaga ketganining sababi nimada? Demoqda 3787-si. Sababi men o'qigan yillari 2011-yil bo'lgan. Bir yildan keyin. Keling, uzr gapingizni bo'laman. Kichik bir avtobiografik ma'lumotlarni beraylik. Demak, tug'ilgan joyingizdan boshlab qisqa-qisqa ma'lumotlar beramiz. Azizlar, yana undan oldin eslatib o'taman, bugun suhbatdoshimiz Davron Alijonov. Davron Alijonov 55 ta mamlakatda o'zbek do'ppisi va piyolasi bilan suratga tushgan, mana shunday unikal bir, demak, g'oyani reallikka aylantirgan vatandoshimiz. Ya bugun suhbatdoshimizdan biz ko'p informatsiyalar olamiz degan umiddamiz. Axir u dunyoning demak deyarli yarmin desak endi ko'p aytgan bo'lamiz, lekin dunyoning ko'p nuqtalarini o'zining bilimi va salohiyati bilan kezayotgan yoshlarimizdan va o'ylaymizki ularning soni demak yildan yil oshib boradi. Boradigan manzillaringiz aha. O'zim haqimda ozgina aytib o'tsam, Andijon O'zbekistonning Andijonidanman. Andijonda tug'ilib o'sdim, O'zbekistonda shu maktab chog'larim, yoshligim, bolaligim O'zbekistonda o'tdi. Keyin o'qish paytiga kelganda, ya'ni oliy o'quv yurtiga kirish orasida shu o'qishga topshirganman Amerikaga va Yaponiyaga. Amerika 100% menga grant bergan, Yaponiya 80% bergan. Men nimaga Yaponiyani tanladim? Yaponiyani tanlashim sababi shu kultura jihatdan men uchun Yaponiya ustunlik qildi, chunki Amerika bu kulturalar yig'indisi desak, har bir kulturaning qorishmasi bo'lib qoladi, shuning uchun menga ko'proq Yaponiya ustunlik qilganligi uchun Yaponiyaga tanlaganman. Nima deb o'ylaysiz, yapon madaniyati qanchalik bizga yaqin? Juda ham yaqin. Masalan, ularda ota-onaga, ya'ni o'zidan yoshi katta insonlarga nisbatan hurmat bu bizda ko'p uchraydigan narsa. Uyatchanligi bor. Bizda bilasiz, yot inson bilan gaplashayotganda doim uyat bo'ladi, insonlarimiz shunaqa to'siqli bo'ladi. Ularda o'rganadigan narsalarimiz ham bor albatta. Ular bizdan o'rganishi kerak bo'lgan narsalar ham bor. Shu hozircha masalan yaponlar haqida aytsam. Endi Yaponiyaga ketdim deyotgan, Yaponiyaga ketdim. Yaponiyada 1 yil o'qidim. Aynan ta'til vaqtida Yaponiyada yer qimirlagan, 2011-yil mart oyida. Yer qimirlagani yetmaganda shunaqa tsunami plus anaqa radiation deydi. Shu narsa bilan muammolar bo'lgan. Bizda O'zbekistonda aynan oilamizda har xil kanallar ko'rilganda shu Yaponiya haqidagi yangiliklar uydagilarda bezovtalanish boshlagan, xavotirlangan. Keyingi ta'tilga borganimda shu o'qishimdan ruxsat so'rab prezentatsiyalar qilganman o'qish haqida yurtimizda. Keyin ketish vaqti yaqinlashgan payti uydagilar meni yo'lga yuborishmagan keyin. Agar xohlasang boshqa joyda, boshqa yurtda o'qisang ham, lekin iltimos bizni xavf ostiga qo'ymagin, xavotirga qo'ymagin. Shu yuzdan keyin. Demak, ota-onangizni iltimos yerda qoldirmadingiz va manzilni o'zgartirdingiz. Manzil o'zgardi. Manzil Latviya tomon. Latviyaga keyin. Latviyaga ketsam unaqa reja ostida bo'lmagan, chunki men o'zi Germaniyaga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lganman. Latviyada Latviyani o'qishda bizdagi imtihonlari o'zim sinab ko'rish uchun menga bir qanaqadir aytaylik imkon bo'lgan, o'zimni bilimimni sinab ko'rish uchun shu o'tib qolganman unga ham. Keyin o'ylaganman, men Latviyaga boraman, bu boshqa bir mamlakat. Unda mamlakatlarim soni ozgina kamroq edi. Ko'raman, mamlakat hech qaysi mamlakat bir-biridan ajratmayman, Latviyaga boraman. Borib birinchi xayolimdagi narsa Germaniyaga o'tib ketish bo'lgan, lekin Latviyaning atmosferasi menga juda ham yoqqan. Kichkinagina insonlari, masalan, Riga shahri men uchun juda ham yoqimli shaharlardan biri. Bu yerda 5 yil umrim o'tdi. Albatta, 5 yil umringiz o'tadi-yu, yoqimli shaharga aylanmaydimi? 5 yil vaqt ichida shu Yevropa mamlakatlarini ko'pini kezishga ulgurdim. Chunki u yerda bilasiz, Schengen
zonasi hisoblanadi. Shu imkoniyatdan foydalangan holatda. Riga nimalar bilan yana sizda katta taassurot qoldirdi? Qaysi jihatlari, qaysi tomonlari bilan? Riga ozgina bo'lishiga qaramasdan, masalan, u yerda aholisi 2 millionga ham yetmaydi. 2 million ta aholidan latishlar aholisi aytaylik Rigada 50-50. Qolgani rus. Shunga qaramasdan ularda millilik g'oyasi juda ham kuchli rivojlangan. Balki shu sonining kamligiga ham bog'liqdir bu narsa, lekin aynan ularda millilikka e'tibori, ularda o'sha urf-odatlarini nishonlashlari bayramlarda o'zini aksini topgan. Men bu narsani juda ham ko'p kuzatganman. Ular keyin shu uch tilda gaplashadigan xalqlar qatoriga kiradi. Yana shu o'zlarini latish tili, rus tilini gaplashishadi va ingliz tili. Ingliz tilidagi bilim darajasi Yevropani boshqa mamlakatlarga nisbatan ham taqqoslanganda yuqori ko'rinishda. Andijonning qayerdan sizlarga so'ramoqchiydingiz Salayev orqali? Andijonning o'zi Andijon shahridan. Yangi bozor hududidan. Yangi bozordan siz shularni piyolaning choynagi ham bormi demoqchi narsalardan? Choynagi bor Andijonda. Barchin so'ramoqchi, Barchin yozmoqda. Oferin 27 mamlakatni kezgan bo'lsa, butun dunyoni aylanib chiqibsiz demoqda. Yo'q, Barchin bular 55 ta mamlakatni aylangan o'zbek yoshlaridan biri sanaladi. Bekoboddan sizga salom yo'llayman. Salomat bo'lsin. Safar qilib nimalarni qadrlashni o'rgandingiz? Yaxshi savol. Gulichka dizayner. Endi birinchi navbatda hech xayolim haligi to'g'ri qo'yganimda birinchi keladigan narsa bu albatta vatan qadri. Vatan qadrini har bir musofir odam o'zi qancha bir 2-3 kunda sezsa bo'ladi bu narsani. Vatan, oila qadri juda ham muhim. Shu qadrlar meniki. Yana bir narsa insonni o'zini masalan qayerda bo'lishidan qat'iy nazar oilasi endi oila deyilganda men masalan meni oilam meni vatanim deyman chunki ona vatan deyiladi. Butun xalqim nazarda tutiladi oilada men uchun. Shu narsalar meni qadri ko'p bilingan. Endi boshqa yurtlarda yurganimizda shu oila. Oila masalasida endi ona o'zi yetarli bir so'z. Ota-ona deylik. Shu sog'inch hislari qadri albatta bilinadi vatan. Davron qay darajada erkin inson? Erkin shaxs. Men 100% erkin shaxsman deb aytaman. Men hech qachon o'zimni qarorlarimda ko'raman bu narsani. Qaror qilishda mustaqilman. Va xato qilinganlar ham bo'lganmi o'sha qarorlarda? Albatta bo'ladi. Biz insonmiz, inson xato qiladi, lekin xato deb aytmayman bu narsalarni. Men uchun bir maktab, bir dars. Agar qilingan xato bo'lsa uni qaytarmaslik qaytarmasangiz bu bir qadam oldinglik sizdan. Shu tajriba bu qoladi. Xatodan qochish menimcha insoniylikka xos narsa emas. Inson xato qiladi baribir. Qandaydir o'zingizga xos bo'lgan prinsiplaringiz bormi? O'zingiz uchun yaratgan prinsiplaringiz va doim o'shalarga amal qilasiz. Men uchun eng muhim narsa bu insonlarga nisbatan samimiylik. Qadarjini samimiy bo'la olyapman deb o'ylaysiz. Endi hozir siz intervyu uchun nimandir aytishingiz mumkin, lekin menga ko'proq ichki dunyoyingizdagi haqiqiy javob kerak. Haqiqiy javobni o'zi ham mashin menimcha, chunki hech qachon insonlarga nisbatan bir psixologiyani o'qigan, menimcha o'qigansiz, siz o'qiyap bo'lishingiz kerak. Menda shunaqa narsa bor, agar siz kimga nisbatan masalan kimdir sizga negativ narsa yoki g'oya shunaqa gap aytadigan bo'lsa, siz shundan ta'sirlanib harakat qilishingiz mumkin. Bu narsa noto'g'ri deb tan olingan, albatta men bu narsaga e'tibor qaratmayman. Kim qanaqa bo'lishiga qaramasdan men albatta o'zim samimiyatni saqlab qolishga harakat qilaman. Samimiylikni nimaga o'xshatasiz? Samimiylik bu odamiylik meni nazdimda. Inson o'zini insonlik fazilatlari ichida eng ulug'laridan biri bu inson samimiy bo'lib qolishi. Bu dinimiz tomonidan ham juda ham ma'qullanadigan narsa. Aynan boshqa din vakillarida ham ular haqida masalan din haqida gaplashib olmasangiz, samimiy bo'lsangiz, yuzidagi tabassum bu xalqaro darajadagi til hisoblanadi. Har doim juda yaxshi ta'rif bo'ladi. Ha. Samimiylik xalqaro darajadagi til. Ha, shu narsa meni oldi ideyam hisoblanadi. Buni ishda ham kuzatishimiz mumkin. Biz ishlaydigan joyimizda juda ko'p millatlar vakillariga
xizmat, ya'ni ekipaj a'zosi sifatida. Ular bilan ishlashda ular tushunadigan eng yaxshi til bu kulgu, ya'ni yuzdagi tabassum. Demak, tabassum har doim sizda zohir. Lekin hozir nimagadir ko'rinmaydi. Hozir quyosh bor. Tushunarli. Chustdan sizga nusxon salom yo'llamoq. Assalomu alaykum, xayrli kech bizlarda, sizlarda xayrli kun deb so'rashim kerak. O'zbekistonning beklari demoqchi bo'lyapman. Allohim omadingizni beraversin dedi hakim. Salomat bo'lasin. Demak, Isko salom yo'llamoqda. Manzara zo'r ko'rdim, Fayzullayev. Haqiqatan go'zal manzara. Birodarimiz Andijonning qayerdan deb bulay ham so'radi. Andijon o'zidan, Andijon shahridan, Yangi bozor atrofida Sulton Jo'ra mahallasi. Anarka fikr yozdi. Boshingizdagi do'ppi juda yarashib ketdi. Yarashib ketdi. Rahmat. O'zbek uchun do'ppi yarashadi. Albatta, Sherzodbek do'ppi yarashdi degan mana shuni takalluf so'zlarini aytmoqda sizga. O'zbekimning o'g'lonlari man hamisha demoqda barcha. Привет, привет. Demak, haqiqiy o'zbekimiz o'g'lonlari olg'a demoqda Serebro Shumkin. Demak, Tizil oilasidan salom sizga demoqda shoh. Salomat bo'lsin. Choylashamiz. Alloh yo'lingizni ravon, yuzingizni yorug' qilsin demoqda shuhrat. Yana salomlar yo'llashlarlar. Men hozir sizlarga o'qib berayotganim bu, demak, Insta Live orqali yuborilayotgan demak messejlar. Necha yildan beri Turkiyadasiz demoqda barcha. Mana ko'pchilik Turkiyada istiqomat qiladi ham deb o'ylayman. Yo'q, bizga ishxonamiz tomonidan bizga bir oy dam beriladi yil davomida. Buni 3-4 kunlarga bo'lib har xil mamlakatlarga safar qilamiz. Biz uchun Turkiya bir muhim mamlakat bo'lganligi uchun bu yerda bir hafta. Siz yoningizdagi hamrohingiz atrofida. Albatta. Meni rafiqam Oyxon ham sarguzashdi, ya'ni sayohat juda yaxshi bo'ldi. Mana juda ko'pchilik bilmaydigan informatsiya bo'ldi. Ochildi streamimiz orqali azlab. Yana bitta narsa aytib o'tishim kerak. Bu aynan shu Tizil loyihasini asoschilaridan biri, ya'ni meni rafiqam. Piyola ideyasini bergani shu rafiqam bergan. Albatta. Demak, to'yilar bo'ldi. To'yimiz, nikoh mana marosimimiz Moskvada bo'ldi. Biz haligi hujjatlar bilan rasmiy er-xotin, ya'ni oila deb e'lon qilinganligimiz Seychel orollarida bo'ldi. Hozir endi 18-iyun kuni O'zbekistonda shu qarindoshlar, birodarlar, do'stlar davrasida bir osh qilib. Azizlar, bunaqa ajoyib muhabbat tarixini qayerda eshitgansizlar? Demak, nikoh marosimi boshqa bir joyda bo'ldi, boshqa yer sharining bir nuqtasida, yana bir nuqtasida ba'zan bo'ldi. ZAKS deylik, ZAKS o'zbek. Demak, nikohdan o'tishmadi. Fudiyo deydi. Shunaqa bo'ldi. Va endi mana osh beriladi. Endi xudo xolasi O'zbekistonda. O'zbekistonimizda mana shu 2 yoshning nikoh to'yi munosabati bilan azizlar mana eng katta demak xabarga ega bo'lishdi tezlikchilarni ko'pchiligi deb o'ylayman. Buni bilisharmidi yoki endi? Men iloji boricha bu narsani aytganman doim. Lekin bugun mana sizni auditoriyangiz yuk kattaroq, menimcha shu oshkor aytishim kerak bo'lgan narsalarning bittasi shu ideyani co-founder deydi bizda. Mana masalan qo'shma ideya muallifi shu rafiqam bo'ladi. Chunki menda millilikni olib chiqish ideyasi bo'lgan, shohurlik va buni bog'lashlikda piyola ideyasini bergan, aynan shu pozada o'tirish bo'yicha birinchi rasmlarimiz men rafiqam bo'lgan. Har qanaqa katta inson orqasida kichkina yoki ayoli yoki onasi bo'ladi degan gaplar bor. Onasi menda hamma ayollarim, masalan onam, buvam, singlim, ayolim, bular hammasi meni orqamda, meni muvaffaqiyatlarimni sababchilari desam bo'ladi. Bu ham demak baxtingizdan bir nishona desak bo'ladi. Azizlar, demak kelin posha yonimizda o'tiribdilar, lekin menimcha bir navbatdagi streamimizda albatta ikkovlaringizni taklif qilamiz. Chunki inshaalloh. Demak, ajoyib g'oyani mana shu 2 yosh o'ylab topgan o'sha Tizil loyihasini hamda ushbu loyiha asosida bular milliylikni targ'ib qilishyapti. O'zbek degan nomni butun dunyoga targ'ib qilishda kattadir kichikdir o'z hissasini qo'shib kelishmoqda. Assalomu alaykum, savolim sir bo'lmasa, siz qaysi davlatda suratga tushgansiz? O'sha mashhur suratlar haqida gapiring demoqda. Mashhur endi qaysi davlatda deyilganda shu borgan hamma suratlaringiz mashhurlikka erishgan, chunki ular ijtimoiy tarmoqlarda demak ko'p layklar yig'adi. Undan tashqari eng muhimi layk ham emas, chunki u suratlarni ko'rgan insonda milliy g'urur uyg'onadi.
Balkim şunu üçün hamdır, bugün sizin streamge taklif kaldık. Mən oşu millet parvarlıgiyiz, vatan parvarlıgiyiz üçün. Ve bu, demek ki, içki turgu sizge her doyum hamrak olsun. Rahmet. Hazır biz demek ki, toxtalı buradan serbest suratlar hakkında. Privet, Xorazmdan katta sanım. Piyola Tojikistan'a hem borgen mi deyip şaraf soramaktı? Yok, koşu memleketlerge borulmadan. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmenistonga xudo xolasa safar rejalarim bor. Bu albatta o'zimizni 12 ta viloyatimizdan keyingi safar hammasi bitta tur hisoblanadi. Xudo xolasa nasib qilsa buni amalga oshiraman. Chunki Ostonadan boshlanadigan narsalar bor. Lekin bizda ozgina boshqacha bo'ldi. Oldin dunyo kezganda endi Markaziy Osiyoga safarimiz endi bo'ladi. Inshaalloh. Begzod Xudoynazarov Facebook stream orqali so'ramoqda. Eng yaxshi suratingizni qayerda olganman deb o'ylaysiz? Eng yaxshi suratimni menimcha Samarqandda olganman deb o'ylayman. Chunki u yerdagi atmosfera men uchun uy, ya'ni meni vatanim u yer. U yer tarixga boy, masalan, tarix jihatdan meni bobolarim, ajdodlarim yaratgan binolar oldida tushgan chizilgan rasmim men uchun eng muhim hisoblanadi. U safarda o'zi ham bir qanaqadir menga iliq tuyg'u beradi, chunki u yerga men buvam va singlim bilan birga borganmiz. Buvam yoshi ancha katta, albatta bu narsani buvamni taqqoslashi bo'yicha biz sizlarga o'shindan kino bo'ladi. Buvisi va nevarasi sayohat qiladi. Shunaqa ali muqaddas joylarimiz bor Samarqandda. Shu joylarga birga safarimiz, u yerda olgan duolarimiz, har bir narsa, har bir aytilgan so'z esimda qolgan. Shu Samarqand desam bo'ladi. Eng aliqi men uchun muhim. Rasm. Assalomu alaykum hammaga. Dunyoning 50 dan ortiq mamlakatlarida bo'ldingiz. O'zbek piyolasida choy bilan mehmon qilganmisiz? Albatta. Flower Center so'ramoqda. Ko'p holatlarda piyolam haqida savol so'rashadi. Bu nima? Bu nima uchun ishlatiladi? Bularda masalan ushlash yo'qligi uchun piyolamizda aynan nima maqsadda yaratilganligiga ular ozgina tushunmay qolishadi. Shuning uchun men keyin ozgina tushuncha beraman. Agar Xitoy tarixi bo'yicha qarasam, piyolalar umuman choy ichish idishlari aynan piyola shaklida. Shu choy ichilish boshlangan davrlardan beri bor idish deb hisoblanadigan narsa. Bunda choy ichiladi. Ular piyola ishlashlari ham ozgina boshqacha. Masalan, Germaniyada do'stlar davrasida ularga choy ichirganda piyola nima shunday qilib ishlab chiqgan. Aynan keyin ularga shu o'zbekona usulda choy uzatilgan. Bular hammasi bir yoqimli xotiralar bo'lib qoldi menda. Hozir menda 55 ta mamlakatga har doim demak rafiqangiz bilan borgansiz. Yo'q, doim har xil bo'ladi. Men bu safarlarimda yolg'iz bo'lishim mumkin, ish yuzasidan bo'lishim mumkin. Nechtasiga birga borgansiz? Biriga borgan shaharlarimiz soni 12 ta. 12 ta bo'lish kerak. 12 ta shaharga birga boramiz. 12 ta shaharga birga. 12 ta davlat desak ham bo'ladi, chunki ular hammasi poytaxt hisoblanadi. Shunday. Assalomu alaykum. Bu yigit dunyo kezishdan bironta foyda qiladimi yoki biznesmi demoqchi Shavkat? Va yana Sardor so'ramoqda, qanday biznes bilan shug'ullanasiz? Yo, hozir unaqa shaxsiy biznesim yo'q, lekin rejalarim bor. Ish joyim Emirates havo yo'llari. Ko'pchilik so'rashadi mendan, buni ochiqcha aytishim kerak. Siz menda Instagram sahifam orqali savollar bo'ladi. Qanday qilib shuncha mamlakatga borasiz? Buni albatta sarfi bo'ladi. Pul masalalari bo'yicha qanaqa qilib eplaysiz bu narsani? Siz boymisiz yoki sizni qanaqadir sponsorlaringiz bormi, homiylaringiz bormi deyiladi. Mendan ham shunday savollar ko'p so'rashadi. Men albatta bu narsalarga to'g'ri javob beraman. Bu qanaqa bo'ladi desiz, men Emirates havo yo'llari ishchisi bo'lganligim uchun, xodimi bo'lganligim uchun menga 90% lik chegirmalar beradi kompaniya. Aynan o'zini yo'nalishlaridan emas, butun dunyoda o'zi aloqa qiladigan havo yo'llarida 90% lik chegirma asosida uchsam bo'ladi. Bu imkoniyatdan foydalangan holatda menda ishim shunaqanki, 15 kun ish bo'lsa, 15 kun oy ichida dam bo'lish mumkin. Ya'ni day off deydi. Shu 15 kun ichida 3 kundan bo'lib mamlakatlar kezaman. Shuna do'ppining qarang yarashganini demoqda Ilhom Meyev Instagram orqali. Demak, assalomu alaykum. Iltimos, hayot yo'lingiz haqida biroz gapirib bering demoqda Osimjon. Osimjon,
demak albatta bu haqida intervyu davomida bilib olasizlarga umid qilamiz. Sizlarga uchun rahmat, hamma musofirlarni o'z asrasin. Demoqchi 86-86. Afg'onistonga kelganmisiz deb asir savdan so'ramoqchi. Afg'onistonga bormaganman, lekin Kabulda tranzitda bo'lganman. Kabulda aeroportida bo'lganman, lekin hali tashqarisiga chiqmaganmiz. Hamisha mar jasur bo'lib yuring, do'pingiz, piyolangiz omad olib kelsin hamisha demoqda barcha. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Istanbuldamisiz sizlar? Demoqchi, sepil albatta va bizga fon berib turgan bu qiz qalqasi. Qiz qalqasi. Demak, yana Insta Live'da yozilayotgan fikrlarni o'qib o'tishga harakat qilaman. Davron aka, ko'proq qanaqa kitoblar o'qiysiz? Iloji bo'lsa tavsiya qiling demoqda rochi. 96. O'qiydigan kitoblarim ko'pchiligi shu psixologiyaga oid. Inson psixologiyasiga oid. Endi aynan bir kitob masalasida bu inson bilan tanishgan bo'lishim kerak maslahat berishim uchun. U insonni ruhiyati, insonni o'zini dunyo qarashiga mos keladigan kitob maslahat berishim kerak edi. Shuning uchun agar imkoniyati bo'lsa, meni Instagram sahifam orqali men bilan aloqaga chiqsin. Albatta kitoblar ro'yxatini berishim mumkin. Bale, hayotda nimani yo'qotishdan qo'rqasiz? Siz uchun hayot mazmuni nima? Ushbu foniy dunyoda o'zingizdan nima yaxshi ishlar qoldirish rejangizda bor? Shohroq Makoyev so'raydi. Har bitta musulmon insonni o'zini qiladigan bu dunyodagi ishi, bu ibodati Allohning birligiga, uni yakka yagonaligiga iymon keltirib, uni ibodat qilishi deb bilaman. Bu dunyoda boshqa bir ish bo'ladigan bo'lsa, bular hammasi ota-ona, vatan bilan bog'liq. Deylik, ota-ona duosini olishlikka harakat qilish, vatanga xizmat qilish, bular hammasi yig'ib birlashtirilgandagi maqsadlarim deb hisoblasam bo'ladi. Va albatta, aytaylik, bu dunyoda nima desa bo'ladi? Masalan, shu hozirgi aytgan narsalarim, ya'ni vatan, ota-onam, iymonim, ya'ni shular hammasini kuchaytirib borish. Inson bizda aytadi shunaqa gap, qabrgacha bilim izla, ilm izla degan narsalar bor, beshikdan to qabrgacha. Shu Alloh bergan vaqt ichida iloji boricha komillikka harakat qilish desam bo'ladi. Old Trafford'da olgan rasmingiz eng zo'r edi muxlis. Manchester United menimcha anaqasi. Muxlis bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, bizga javob berdingiz. Assalomu alaykum. Qadrdon az vatandoshimiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridan egalik. Issiq salom yo'llaymiz. Salomat bo'lasiz. Demoq Inobat Bo'riyeva. Demak, o'zbeklarda ajoyib bir ibora bor. Piyolangda choy bo'lib, lablaringni kuydirsin. Ashyla bo'lishi kerak. Qo'shiqdan. Qo'shiqdan oldingiz, og'a. Mayli kuydirsin, nima desin, nima desa bo'ladi bu yerda hozir. Chiroyli ibora bu menimcha. Qo'shiqda aynan shu sevgi masalasida bo'lsa kerak. Va piyolangizda choy bo'ladigan insonni siz topdingiz hayotda. Albatta. Eng muhimi shu. Hayotda oldingizga qo'ygan maqsadingiz bor deb gapirdingiz. Demak, Rigada faqat 2 soatgina bo'lganmiz demoqda sherimni. Salom yo'llashmoqda sizga. Demak, Kiprdan. Salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum. Just good luck demoqda bobo sizga. Ofarin. Salom aka polvondan. Ay polvon sizga salom yo'llamoqda. Salomat bo'lsin. Bo'lmasin demoqda bu. Yakutiyadan Ernazar salom yo'lladi. Do'ppi milliy g'urur degan fikrni yozdi. Albatta. Allohning nazardan hech qachon qolmay. O'zbekim o'g'illari ofarin demoqda barcha. Va sizga juda ko'p gullar yubordi. Assalomu alaykum, o'zbek millatini dunyolarga tanishda davom eting. Alloh omadingizni bersin. Rahmat, sog' bo'ling. Qaysi joyda mana shu men o'zbekman degan so'zni singdirishingiz qiyin bo'ldi? Shu ko'p davlatlarda o'zimiz ham bo'lamiz. Qayerdan degan O'zbekiston desak, Pokiston, Afg'oniston bilan ko'p adashtirishadi. Mana shu sizda qaysi mamlakatda juda qiyin kechgan? Doimo bu narsa oldin birinchi borgan mamlakatlarimda doim duch kelgan muammolardan bittasi shu qayerdansan deganda O'zbekistondan deyilganda shu Pokiston. Uy qayer yoki qanaqadir so'z aytib turib oxirida stan deb turib
sizga shunaqa yoqimsiz bo'lishi mumkin, lekin men uni yo'lini topganman. O'zim qayerdansan degan savolga doimo shu oldin Markaziy Osiyo deb turib, keyin O'zbekiston demasdan O'zbek, men O'zbekman deyman. Shundan keyin O'zbeklar qayerda yashaydi deyilgan savolga javob berib ketaman. Unda ularda haligi miyasida yoki fikrida deylik, qarishiqlik bo'lmaydi, ya'ni buzilib qolmaydi, ya'ni O'zbekiston Pokiston bilan. Chunki Pokistonning o'zi ham albatta u Pokistonga nisbatan hurmatim yaxshi men. Masalan, u bir mamlakat, u yerda o'zini xalqi bor, o'zini tarixi. Lekin aynan O'zbekiston bilan Pokiston nomlari orasida shunaqangi muammolar bor. Aynan o'zi odam inson qayerdanligiga kimdir bilmasa, ozgina bo'lsa ham yoqimsiz bo'ladi. Lekin buni yo'li oson, shu o'zbekman desam, u qolgan qismini anglab yetishadi bu narsa. Shunaqa Fransiyadan sizga assalomu alaykum demoqda. Balam. Salomat. Va alaykum assalom. Havas qildim, o'g'lim Yusuf ham sizdek bo'lsin inshaalloh demoqda Milo. Yusuf chiroylismi? Kezgan albatta. Shuncha davlatni kezgan bo'lsangiz, tilni ham bilasiz. Qaysi tillarni bilasiz otasan kecha? O'zbek tilim ona tilim. Endi o'zbekistonlik bo'lganimiz uchun rus tili bu ikkinchidir. Ingliz tili, turk tilidan xabarim bor dedik. Yaponiyada yashagan paytimda yapon tilim ancha yaxshi edi, hozir ancha qaytib qolgan, lekin yapon tilidan xabarim bor. Va shu qatorda latish tilidan ham xabarim bor. Bu degani borgan joylarim, yashagan joylarim aytaylik, borgan joylarim demayman, chunki borgan joylarimni sayyoh bo'laman. Yashagan joylarimda musofir bo'lganman. Musofirning mamlakatga hurmati uni tili bilan e'tiqod, ya'ni o'zini an'analarini, ularni har bir narsa, qadriyatlarini hurmat qilishda deb bilaman. Borgan joyi tilini o'rganish kerak, agar u yerda doimiy yashash bo'lsa. Shu asnoda aytib o'tishim kerak, O'zbekiston hududida o'zbekman deb o'zi millati o'zbek bo'lgan shaxslar o'zbek tilini bilish kerak degan fikrim bor. Bu narsa biz o'zligimizni asoslab beradigan narsalardan bittasi. Aynan millatni anglab yetish uchun uni tili birinchi navbatda keladi. Til bo'lmasa millat tarqalishi mumkin. Shuning uchun tilga e'tibor berish kerak degan narsa meni oldi fikrlarimdan bittasi. Tushunarli. Hozirgi kunda O'zbekistonda o'tgan yoshlik davrlaringizni eslab turasiz. Do'stlaringiz, sinfdoshlaringiz, qo'shnilar. Albatta. Bu hech ham unutilmaydigan vaqt bo'lgan. Do'stlar davrasida O'zbekiston yoshlik davrlari, ya'ni bolalik davrlari, hozir yoshman deb o'ylayman. Juda qiziqarli voqealar bo'lgan. Ular hammasi hali kadrga o'xshab, bir-birining orqasidan kelib, ba'zi bir holatlarda shunaqa dunyo mashhur joylariga boramanda, shular xayolimdan o'tadi. Aynan u yerdagi atmosfera unutilib, aynan shu narsalar xayolimdan o'tishni boshlaydi. Albatta eslab turaman do'stlar. Do'stlar aman bo'lsin. Ular doimiy. Albatta meni unaqa ko'p do'stim bor deb ayta olmayman, lekin bor do'stlarim hammasi 100% do'stlar. Qo'shnilaringiz haqida ham so'rashdim. Qaysi qo'shningizni yaxshi eslaysiz? Qo'shnilarimni juda ham yaxshi eslashim. Biz endi ismini Rahim aka degan qo'shnimiz bo'lgan, shu insonni juda ham yaxshi eslayman, chunki shu uyimiz yonlarida yer joylari bo'lgan. Yer joylarida u inson daraxtlar o'tkazib, daraxtlarga mehr berib, shunaqa faoliyat ko'rsatgan. Unga biroq buni qil, buni qil deb aytmagan. O'zini shaxsiy qiziqishi bo'lgan. Bu narsada yosh bolachalarni atrofida to'plab, tushuntirib, shuna qilib o'tganlik, shu insonni eslab qolaman. Va inson boshida doim do'ppisi bo'lgan. Qo'shnilarimdan shular. RST official sizga Yaponiyada salom. Salomat bo'lsin. Aka, hayotda nimalar motivatsiya beradi sizga demoqchi xarici? Eng katta motivatsiya bu hayotingizni o'zi. Masalan, inson hayoti bu takrorlanmas narsa, bizni ishonchimiz bo'yicha. Uni qay darajada yashash, har bir kuningizni o'tishi 24 soat Alloh tomonidan beriladi har kuni. Buni o'zi bitta katta motivatsiya. Ko'zingiz ochilmasi mumkin har kuni ertalab turganingizda. Bu berilganini o'zi katta motivatsiya. Undan unumli foydalanish bu oldi maqsadim, shuning uchun har tong otilganda o'z tongni o'zi katta motivatsiya beradi menga.
Undan tashqari meni eng katta mana bilim olishda, ilm o'rganishda motivatsiyalarim eng kattasi onam bo'lgan. Onajonim meni maktabga yoki aytaylik sportga, boshqa joylarga o'zi shaxsan o'zi olib borgan. Shuni hisobga olib haligi shunaqa rasmlar bor internetda bilsangiz kerak. Tog'ga chiqayotgan insonni orqasidan doim kimdir yordam berishdi. Turtki berib turadi. Motivatsiya so'zining ma'nosi ham aynan turtki. Shu onam bo'lgan. Hatto oltita tepasiga chiqqandan keyin men bunga erishdim deb baqiriladi, ya'ni qichqiriladi. Lekin bunga bir odam inson hech qachon o'zi yakka erishish emas. Unga albatta kimdir motivatsiya beriladi. O'zini mamlakati yoki vatani, ota-onasi. Rahmatli prezidentimiz menga katta motivatsiya bo'lgan, Karimov. Chunki u inson meni tushlarimga kirgan bir ikki marta. Nasib bo'lmagan ekan ko'rish olmadik, lekin juda ichimdan qoldi bu narsa. Inshaalloh O'zbekistonga borganda qabrlarni ziyoratiga boramiz. Diniy ilmlaringiz qanday? Namoz o'qiysizmi? Namoz o'qiyman. Diniy ilm masalasiga men baho bera olaman deb o'ylamayman, chunki bu men tomonimdan aniq aytiladigan narsa emas menimcha. U diniy ilm, dunyoviy ilm degan narsa menda ozgina birlashgan. Unaqa ayri-ayri qo'ya olmayman ikkalasini, chunki ikkalasi bir-biriga juda ham katta bog'liq. Shu yuzdan men aynan ilm darajamni men shuncha bilaman deb aytaman. Chunki meni kamchiligim bo'lishi mumkin. Kamchiligim bor joyga bilaman deb aytib qo'ya olmayman. Yuzingizda nur bor demoqda sizga ismoilni. Salomat bo'lsin. Salomlar yo'llashdi. New Yorkdan salomlar. Qodir Eyal so'ramoqda. Bu yigitimiz ham Amerika Qo'shma Shtatlarida aynan aviatsion yo'nalishda, demak, aviatsiya yo'nalishi bo'yicha tahsil olmoqda. Va so'ramoqda, aynan shu soha bo'yicha o'qish tamomlaganmisiz? Kelajakda sizdan uchrashib fikr almashish orzuing bor? Fikr almashishga, uchrashishga doim ochiqman. Albatta, nasib qilgan bo'lsa, buni amalga oshiramiz. Lekin meni o'qigan narsam biznes, xalqaro menejment va tadbirkorlik. Aynan o'zimni qiziqishim qiziqarli holat, men 27 mart kuni tug'ilganman. Bu teatr kuni hisoblanadi. Yoshligimda aktyorlikka qiziqqanman. Balki bu hayot hali oldinda, men uni bo'ladi yoki bo'lmaydi deb ayta olmayman, lekin kim biladi? O'zim qiziqishimga bog'liq kasb egasi bo'lishman. Shu bilan birgalikda o'zim hozir qilayotgan ishni ham qiziqmayman deya olmayman, chunki inson o'zi sevgan narsasini qilmasa undan rohat ola olmaydi. Men har kuni ishga chiqadiyapman deb chiqmayman. Men uchun bu har kuni sarguzasht. Ish davomida bo'ladigan holatlar hammasi men uchun ya'ni ish emas, meni bu hayotim. Bu yuzdan hozirgi qilayotgan ishim menga juda ham yoqadi. Sarguzasht imkoniyatini beradi-yu, yoqmaydi. Masalan, shuni qilsam bo'ladi. Shunali Muxlisakov yozmoqda, Smiles International Language I remember this word. Words to Sadora Brand forever, good luck for you and inspiring her as well. I will travel all around the world like both of you. Continue, enjoy the life. God bless you. God bless you as well. Yeah, I'm from Germany, the Mokhtir Zardy, Frigia. I'm from Istanbul. Tizilchilar, mana juda ko'p tizilchilar ham kiryapti efirga. Assalomu alaykum, salomlar, salomlar, salomlar. Salomat bo'lsin. Niyatlaringizga yetinmoqda, zaring. Rahmat, katta. Qaysi mutafakkirning hayoti sizni to'lqinlantirib keladi uzoq yillardan beri? Yoki yanada aniqroq qo'yaman, qaysi mutafakkirning hikmatlari doim yodingizda qoladi? Aynan hayotda masalasida menga doim yodda qoladiganlar albatta bu Rumiy. Unda bir xil ekanmiz. Menga Alisher Navoiy ham juda yoqadi. Menga ham, ayniqsa hikmatlari. Hop. Aynan u inson mashhur inson bo'lmasligi mumkin, lekin